Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hamroh Hazorasp filiali yangi yil uchun ajoyib aksiyani tayyorladi. Videoni oxirigacha ko'rsangizlar, qaysi tovar necha foiz chegirma bonuslar tushganini, keyin aksiyamiz tartibini aytib o'tamiz. Bundan oldin esa videomizga layk bosib, videoni yaqinlarga jo'natib qo'yamiz. Aksiyamizni tanishtirishi telefonlardan boshlab o'tamiz. Telefonlarimiz hammasina 10% chegirma, 10% bonus beriladi. Xohlang siz telefonni narxini 10% arzonlatib olishingiz mumkin, xohlang o'zini narxida 10% bonus, ya'ni bonusini nodir mahsulot tanlab olasiz. Misol uchun, Samsung A36 8256lik aytib o'tamiz. O'zi asl narxi 5 639 639 ming so'm bo'lgan. Buni 10% chegirmada olsangiz, 5 075 ming so'mga beramiz. Agar yo'q, man bonus kerak, ya'ni qo'shimchasini sovg'a olaman desangiz, siza 560 ming so'mlik bonus beriladi, ya'ni do'konimizdan 560 ming so'mgacha bo'lgan mahsulotni shunday olsangiz bo'ladi. Keyin bu yerda S25 Ultraga esa 20% chegirma beramiz. Bundan imkoniyati qo'ldan boy bermang, shu oyning oxirigacha kelib xarid etsangizlar bo'ladi. Qo'shimchasini 4 milliondan o'tgan xaridlaringiz uchun sizga elektron chipta beriladi. Keyin 28 dekabr kuni qimmatbaho sovg'alar ham yutib olish imkoni beriladi sizga. Endi esa konditsionerlarimizni aytib o'tamiz. Konditsionerlarimizda Magna 12 lik konditsionerimizda 40% chegirma yoki 50% bonus olishingiz mumkin. Bu degani o'zini narxi 5 769 ming so'm bo'lgan, 50% bonus olsangiz, 2 885 ming so'mlik narsani shundan qo'shib beramiz sizga. Xohlang telefon oling, xohlang pulingiz yetgan boshqa bir mahsulotni sovg'a sifatida olsangiz bo'ladi. Bundan tashqari bu yerda Avalon, Artel, Shivahi, Vesta brendidagilari esa 15% chegirma, 15% bonuslar beriladi. Avalonni misol etib ko'rsatib o'taman. Bu yerda 7 703 dan sotilgan Avalon konditsionerimiz 15% chegirmada 6 547 ming so'mga beriladi. Kelib xohlagan modelingizni ko'rib, kamida 10 foizli chegirma bonusimiz bor hamma mahsulotimizda. Video davomida hammasini ko'rib tanishib chiqsangizlar bo'ladi. Endi esa kir mashin, холодильник, пылесос larimizni aytib o'tamiz. Bularda 10 foizdan 20 foizgacha chegirma bonuslar amal etadi. Misol uchun, shu kir mashina aytib o'tsak, Haier firmasi bo'ladi. 10 foiz chegirma, 10 foiz bonus beriladi bunga. Xohlang chegirma ayting, xohlang bonus ayting. Endi esa bu yerda холодильник dan ham misol ko'rsating deganlara, холодильник lar ham aytib o'tamiz. Bunga esa 10 foiz chegirma aytib beramiz. O'zi 10 859 ming so'mga sotilgan Premier firmasina taalluqli bo'lgan холодильник imiz 9 773 ming so'mga beriladi. Xohlang agar ma пылесос ham kerak edi desangiz, bunda bonus oling 15 foiz, shu пылесос ni sovg'a sifatida olsangiz bo'ladi. Ko'pchilik mijozlarimiz so'raydi bizadan, холодильник olsam nima qo'shib berasan deydilar. Xohlang ishi ichida turgan пылесос oling, xohlang telefon oling, xohlang shu bonusiz yetgan boshqa bir mahsulotni sovg'a sifatida olsangiz ham bo'ladi. Bu yerda пылесос larimiz ham hammasina shu 15 foiz chegirma, 15 foiz bonus amal etadi. Kir mashinalarimiz ham, shu do'konimizdagi hamma mahsulotlarga shu chegirmalarimiz amal etadi. Hammangizni do'konimizda kutamiz. 4 milliondan oshiq xaridlaringizga elektron chiptani ham olishga успеть qiling. Sababi 28 dekabr kuni o'yin o'tkaziladi. Bu yerdan ham qimmatbaho sovg'alarni yutib olish imkoni bo'ladi sizda. Bu yerda siz Seventek modelindagi холодильник imiz ham 20 foiz chegirma, xohlasangiz 25 foiz bonus olsangiz ham bo'ladi. Videoni esa gaz plita, kir mashin, духовка olaman degan donishlarınız bo'lsa, shularga yuborib qo'yinglar bemalol. Sababi bular ham aksiyamiz amal etadi. 15 foiz chegirma, 15 foiz bonuslari bor, 10 foiz chegirmalari bor, 20lar ham bor. Televizorlarimiz, ko'pchilik endi yangi yilda televizorlari xarid etadilar. Televizorlarimiz ham 10 foizdan 20 foizgacha chegirma bonusdagilari bor. Xohlagan razmeringizda bor. Hozir endi video davomida ikkinchi etajimizda mebellarimiz bor. Mebellar bilan birgalikda hammasini ko'rsatib o'tamiz. Endi esa ikkinchi qavatdagi mebellari, idishlar to'plamlarini обзор etib o'tamiz. Bu yerdagi tovarlarimiz ham 10 foiz chegirma, 10 foiz bonusda turibdi. Bu yerda bir qator videoda ko'rishlaringiz mumkin. Ko'pchilik xotin qizlar yangi yilda shunday narsalarni olishni yaxshi ko'radi. Agar qaysidir donish bilishlaringiz shunday narsalar qarab yurgan bo'lsa, bemalol kelib bizada xarid etsangizlar bo'ladi. Bu yerda shu bir narsa aytib o'tmabman video davomida. O'zi 4,5 milliondan sotilgan edi bu. 10 foiz chegirmada 4 095 ming so'm bo'lib turibdi. Buni biza foizsiz o'zini bo'lib beramiz. Xohlasangizlar 3 oyga. 4 095 ming so'mni o'zini chegirmada foizsiz. Bir pasport evazidan muddat to'lov ham chiqarsak bo'ladi. Do'konimizdagi hamma tovari shunday foizsiz bo'lib to'laylik asos bo'ladi. Bu yerda yana ko'rishlaringiz mumkin. Shoxon уголок larimiz bor. Bular ham shu aytib o'tgan chegirma bonuslarimiz amal qiladi. Bu hamda eng ko'p sotilib turgan, ya'ni bayramga yaqin eng ko'p sotiladigan narsamiz bizlarning shu 12 talik stol bo'ladi. Bular ham 10% chegirma, 10% bonusi bor. Xohlang 8856 da 10% chegirma deb asos bo'ladi. Xohlang bonusini oling. Ustindagi narsalari bonusini asos bo'ladi ekan. Hisob kitob beramiz. Agar bonusiz yetadigan bo'lsa, bemalol bonusingizda shu narsalarni sovg'a sifatida olib ketsangiz bo'ladi. Keyin bu yerda hech bir do'konda topilmaydigan narxda 75lik Samsung televizorimiz bor. O'zi chegirmasiz ham narxi zo'r turibdi. 15 million 725 ming so'm edi buni narxi. Hozir 10% chegirma oladigan bo'lsangiz, 14 million 152 ming so'm asos bo'ladi. Hech joyda yo'q bunday chegirma. Xohlang penal ham chegirmada oling. Buni bonus hammasi 15% etib beriladi. Menimcha, hech bir do'konda yo'q bunday narxdagi Samsung televizor. Haqiqiy Samsung garantiyali mahsulotimiz bo'ladi. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz. Aksiyamiz shu oyning oxirigacha amal etadi. Manzil aytadigan bo'lsak, manzilimiz Xazar Centerda pochtadan kelaverishda chap qo'lda bo'ladi. Дружба tarafdan kelaverishingizda o'ng qo'lda bo'ladi. Hammangizni do'konimizda kutib qolamiz.